Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bolajonlar, sog'lommisiz? Bugun darsga tayyormisiz? Ana, bugun 1-sinf atrofimizdagi olam darsi. Darsliklaringiz, o'quv qurollaringiz, rangli qalamlaringiz bilan ekran yoniga yaqinroq keling. Bugun biz sizlar bilan juda qiziq mavzuni o'rganamiz. Bu mavzuni avval ham o'rgangansiz, lekin avval sizlar bilan topshiriqni tekshirib olsak. Tayyormisiz? Daftarlaringizni ochib, tekshirib oling. Topshiriq 61-betdagi rasmlar asosida kishilarning yozdagi mehnati haqida hikoya tayyorlashingiz, boshqotirmani yecha olishingiz kerak edi. Siz bu topshiriqlarni uyda mustaqil bajara oldingizmi? Agarda bu mustaqil topshiriqni bajara olgan bo'lsangiz, unda mavzuni yaxshi tushungansiz. Keling, quyidagi rasmlarni bir yodga olsak. Birinchi rasmda sizga polizda karamni yig'ib olayotgan dehqon ayol hamda unga ko'maklashayotgan odam mavjud edi. Bu rasmni siz ko'rib, unga chiroyli hikoya tuzishingiz lozim edi. Yodingizda bo'lsa, yozda barcha insonlarning mehnati juda ko'p bo'ladi. Aynan dehqonlar va kimlar edi? Bu eng ko'pi haydovchilarni ham, chunki ular uzoq dalalardan shahar markazlariga, bozorlarga turli sabzavot va mevalarni yetkazib beruvchi haydovchilarning ham mehnatlari juda ko'p bo'ladi. Ya'ni biz dasturxonimiz to'kin bo'lishi uchun dehqonlarimiz, nafaqat dehqonlar, agronomlar ham bu shularni qatoriga kiradi. Demak, yozda ayol, erkak, bola, barcha dehqonlar va bog'bonlar mehnat qiladilar. O'ylaymanki, siz o'tgan mavzuni yaxshi tushungansiz. Shu bilan yangi mavzuni boshlasak ham bo'ladi. Bugungi sizlar bilan o'rganadigan mavzuyimiz bu uy hayvonlari deb nomlanadi. Qani, mavzuni boshlashdan oldin menga bir narsa qiziq bo'lyapti. Nima uchun hayvonlar demasdan uy hayvonlari yoki yovvoyi hayvonlar deb ajratamiz? Buning asl sababi avvallari barcha hayvonlar yovvoyi bo'lgan. Hech qaysi hayvon uy hayvoni deb nomlanmagan. Lekin sekin-asta insonlar hayvonlarni uyga, qo'lga o'rgata boshlashdi va ular insonlarga bo'yisina boshlashdi. Shu tariqa yovvoyi hayvonlar ham uy hayvoniga aylandilar. Diqqat qiling. Sizga topishmoq aytaman. Balkim bu topishmoq sizga bu hayvonning qanday hayvon ekanligini yodingizga solar. Agarda topa olmasangiz, xafa bo'lmang. Chunki men sizlarga bu hayvon haqida qisqa ma'lumot berib o'taman. Diqqat qiling. 4 oyoqli, temir tuyoqli. Qani bir eslangchi? Bu hayvon daru yodingizga keldi. Uning temir tuyoqlari, ya'ni taqalari. Taqalar esa qaysi hayvonga qoqiladi? Taqalar otga qoqiladi, to'g'rimi? Demak, bu hayvonimizning nomi ot ekan. Ot avvallari yovvoyi hayvon bo'lgan. Keyin vaqt o'tgani sayin odamlar ularni sekin-asta qo'lga o'rgata boshlashdi. Hozirgi davrga kelib, otlarning deyarli yovvoyi turlari kamayib ketgan. Insonlar ularni o'zlariga bo'ysundirib, o'zlarining og'ir mehnatlarida ulardan foydalanishgan. Misol uchun, og'ir yuklarni tashishda yoki uzoq manzillarga borishda otlardan foydalanishgan. Hozirda avtomobillar va turli xil transport vositalari ko'p bo'lgani uchun otlar transport vositasini o'tamay qo'ydi. Ular poygalarda yoki biron bir tadbirlarda ishtirok etadi yoki sirklarda ko'rasiz. Otlarni ko'rganingizda havasingiz keladi. Uning ko'rinishi juda ham hashamdor. Uning yurishi, uning bizga serviqor bo'lib ko'rinishi bejizga emas. Ko'p insonlar otlarni o'ziga do'st deb bilishadi. Hattoki otlar haqida qo'shiqlar ham kuylashadi. Demak, ot hayvoni haqida qisqa tushunchaga ega bo'ldingiz. Bundan tashqari, ot o'txo'r, ya'ni o't yeydi.
Keyingi topishmoqni diqqat bilan tinglang. Agarda bu topishmoq sizga notanish bo'lsa, o'ylab turing. Soyada yotar, ming qo'y boqar. Mingta qo'yni boqib, unga ishonadigan hayvonimiz nima ekan? Bir o'ylab ko'ringchi. Yaylovlarda, cho'ponlarning yonida, cho'ponga hamisha ko'makdosh, yovni ko'radigan hayvon bu nima edi? It, albatta it. Itlar juda vafodor, hamda o'z egasini uzoqdan taniydigan. Hattoki meni bilishimcha, kattalardan eshitishimcha, hattoki itlar xavfni avvaldan sezishar ekan. Misol uchun, sizga xavfli bir vaziyat tug'ilmoqchi bo'lsa, itlar buni tezda sezishar ekan. Shuning uchun ham itlarni odamlar o'zlariga do'st deb bilishadi. Ya'ni ular hamisha yordamga shay. Mana cho'ponlar ham itlarni o'z yonlarida olib yurib, qo'ylarni bo'ri bo'g'izlab ketishidan saqlash uchun ulardan unumli foydalanishadi. Chegarachilarimiz ham o'z yonlarida itlarni olib yurishadi. Chunki ular notanish, yomon narsalarni tez aniqlashadi. Ular o'ta sezgir. Hidlarni ham yaxshi bilishadi. Ko'zlari ham uzoqni tez ko'radi. Endi mo'ylovi bor, soqoli yo'q degan topishmoqqa hayron bo'layotgan bo'lsangiz kerak. Ha, mo'ylovi bor ekan, lekin soqoli yo'q. Uni biz juda yaxshi ko'ramiz. Hattoki, ha, uyimizda boqamiz, to'g'rimi bolajonlar? Qanday hayvon edi bu? Bu mushuk. Yodingizda bo'lsa, avvalgi darslarimizda mushuk haqida chiroyli bir she'rni ham aytib bergan edim. Ha, mushuk oppoqqina, momiqqina mushuk bo'lib turibdi. Esladingizmi? Bu uy hayvoni edi. To'g'ri, u ham uyda boqiladi. Uning ham to'rtta oyog'i, ikkita qulog'i, ko'zchalari, dumchalari, yurishlari ham tezgina. Mushuk haqida bir qisqa ma'lumotni aytmoqchiman. Mushuk yuqori joylarga juda tezlik bilan chiqadi. Hatto sakrab ham keta oladi. Yuqoridan pastga tushganda old oyoqlari bilan tushar ekan. Ko'ryapsizmi? Mushuk qanchalar chaqqon. U sutni juda yaxshi ko'radi. Go'shtni ham yaxshi ko'radi. Ana endi sizlar bilan keyingi topishmoqqa diqqat qilamiz. Bu yamog'i bor-u, yirtig'i yo'q. U nima bo'lishi mumkin? U qanday hayvon? Lekin u bizni bolaligimizdan beri yodimizda turgan hayvonlardan biri. Chunki u bo'lmasa, biz nima qilar edik? Qani bir eslaylikchi? Ha, bu sigir. Oyjonlarimiz bizga zo'rlab, sutingni ichdingmi bolam, deydigan mahsulotni sigir bizga beradi. Sigir haqiqatdan ham yamog'i borga o'xshab ko'rinadi. Uning olaligi, ya'ni ola bulaligi bunga misol bo'la oladi. Shuning uchun ham bu topishmoq o'ylab topilgan. Sigirdan biz sut olamiz. Hali bu haqda yana to'xtalib o'tamiz. Keling, avval sigirni ko'rinishiga qarab olsak. Sigirning to'rtta oyoqlari, ikkita quloqlari, shoxlari, dumi, ko'zlari, hattoki tumshuqlarini ham ko'rib oling. Bu yodingizda qoldimi? Buni ko'rgansiz, bilasiz, men sizlarga yana bir marotaba eslatyapman. Keyingi topishmoqqa o'tamiz. Bu topishmoqimiz o'zi katta, dumi kalta. Eslab ko'ringchi. Ha, hattoki bobolarimiz shunday deyishadi. Ha, tuyani dumi yerga tekkanda kelasanmi deb o'ylovdim deb qo'yishadi ba'zida. Ha, bu nima edi? Tuya. Tuyaning ko'rinishiga diqqat qiling. Tuya unda ham to'rtta oyoq, lekin uning ko'rinishi biroz bahaybatroq. Va yunglari qalin. Tumshuqlari boshi biroz kichikroq, lekin uning ajralib turadigan sifati bor. Uning o'rkachilari bor. Tuya cho'lda yashashga moslashgan, juda ham chidamli, suvni o'zida bir oylab ham saqlay oladigan, bir oy cho'lda kessangiz qiynalmaydigan jonivorlardan biri. Tuyaning suti inson organizmi uchun juda foydali. Hattoki tuya sutini
turli xil kasalliklarga davo deb ham aytishadi. Tuyalarni hozirgi kunda juda ham ko'p boqishmoqda. Ana endi keyingi topishmoqqa qaraymiz. O'ylab ko'ring. Soqoli bor, aqli yo'q. Bu ko'pincha qaysi hayvonga aytiladi? Qaysi hayvonning soqoli bor edi? Bu ichkilar. Bu yerda ichki bolalari tasvirlangan. Lekin qariroq ichkilarni albatta soqollari bo'ladi. Demak, bu ichki haqida ma'lumotni olamiz. Ichkilarning ko'ryapsizki, ko'rinishlari turli xil bo'ladi. Oq, qora, kulrang ichkilar ham bo'ladi. Ular dalalarda, yaylovlarda mazza qilib ovqatlanishadi. Ularning yemishi o'txo'r hayvon. O'tlarni mazza qilib yeydilar. Bundan tashqari, ichkilar podani boshqarish xususiyatiga ham ega, lekin ko'pincha podani uzoq joylarga olib ketib qolishadi. Shunisi yomon. Cho'ponlar hamisha ichkilarni podaning boshiga qo'yib qo'yishar ekan. Bundan tashqari, ichkidan sut ham olinadi, jun ham olinadi. Ichkining suti juda ham foydali ekan. Insonlar ichki sutini yog'liq va foydali bo'lgani uchun ham iste'mol qilishadi. Ana endi keyingi hayvonga diqqat qilamiz. O'zi yortiq, labi tirtiq. Bir eslangchi, bu qanday hayvon edi? Agar topa olsangiz, demak, bu hayvonni to'g'ri topgan bo'lasiz. Bu nima ekan? Bir qarangchi. Bu quyon ekan, a? Quyonlar tez ko'payadigan hayvonlar turiga kiradi. Quyonlarni biz sevib, yaxshi ko'rib ko'paytiramiz. Quyonlar ham karam sabzilarni sevib iste'mol qilishadi. Quyonlarning go'shti, yungi hamda uning mazali go'shtlari uchun ko'paytiriladi. Keyingi topishmoq. Kichkintoygina bo'yi bor, aylantirgan toni bor. Qani, ko'pchilik oilalarda bunday hayvon boqiladi. Nima ekan bu? Qo'zichoq, ya'ni qo'y. Bu qo'yning bolasi. Qo'ylar yungi, go'shti uchun boqiladi. Uning go'shti juda mayin va yaxshi pishadi. Shuning uchun ham qo'y go'shtlarini juda sevib iste'mol qilinadi. Uning yungidan turli xil kiyimlar tikiladi. Bundan tashqari, uning terisi ham o'ta foydali ekan. Unda ko'rib turganingizdek, to'rt oyog'i, ikkita qulog'i, ko'zi, tumshuqlari mavjud. O'zi unaqa katta bo'lmaydi. Lekin uni ko'p boqiladi, tez ko'payadi. Ana endi diqqatingizni quyidagi lavhaga qarating. Bu slaydda sizga sigirdan nima uchun foydalanamiz? Sigir uning terisi, go'shti uchun foydalaniladi. Ko'ryapsizmi? Qo'ydan terisi, go'shti, yog'i va juni uchun boqiladi va ko'paytiriladi. Xuddi shunday qilib, siz ham boshqa hayvonlarni nima uchun boqilishi, misol uchun itni, mushukni, echkini, quyonni, o'zingiz sevgan uy hayvonlardan birini nomlashingiz mumkin daftarlaringizga. Siz hozir ushbu so'zlarni yozib oldingizmi daftaringizga? Unday bo'lsa, keling quyidagi rasmga diqqat qiling. Sizlarga bir mantiqiy topshiriq bermoqchiman. Bu daraxtga diqqat qiling. U daraxt po'stlog'ida nima yashiringan? Qaysi hayvon yashiringan? Men shuni sizlarga taqdim etkim keldi. Chunki sizning zukkoligingiz, yaxshi fikrlashingiz menga juda asqotadi. Aziz o'quvchilarim, bu yerda qanday hayvon yashiringan ekan? Mantiqiy topshiriqni toping. Buning javobini bu darsda aytib o'tmayman. Yana bir marotaba o'ylab ko'rib, so'ng
keyingi darsda aytaman. Chunki uning nomini hozir aytib qo'ysam, tez bilib qolasiz. Darsliklaringizni ochib, 31-sahifaga qarang. U yerda sizlarga quyidagi rasmlar tasvirlangan. Men sizlarga bu qanday joyligi va unda nimalar qilinishi haqida o'qib bermoqchiman. Uy hayvonlari kishilarning hovlilarida va fermalarda yashaydi. Kishilar ularni boqadi. Uy hayvonlari kishilar uchun zarur bo'lgan mahsulotlarni beradi. Sigirdan teri, go'sht va sut olinsa, qo'ydan teri, go'sht, yog' va jun olinadi. E'tiboringizga ferma tasvirlangan. U yerda turli xil hayvonlar boqilmoqda va chorvadorlar ularga turli xil yemlarni berishmoqda. Har bir hayvonga o'zi uchun tayyorlangan yem xashaklar bilan ta'minlanadi. Ana endi pastdagi rasmga qarang. Kishilar nimalar bilan mashg'ul? Qizcha, bola, bolakay, bular hammasi nimalar bilan mashg'ul? Daftaringizga har bir rasmning tagiga izoh yozing va ularni to'ldirib qo'ying. Yozib oldingizmi? Unday bo'lsa, diqqat qiling. Sizlarga bir muhim ma'lumotni aytmoqchiman. Diqqat. Uy hayvonlari tepishi, suzishi, tishlashi yoki tirnashi ham mumkin. Bir narsani yodingizdan chiqarmang. Uy hayvonlarini ko'chada begonalarning hayvonlarini ko'rib qolsangiz, qo'lingiz bilan ushlamang. Chunki ularning emlangan yoki emlanmaganini bilmaysiz-ku. Misol uchun, kimningdir kuchugi yoki mushukchasini yoqtirib qoldingiz. Uni kattalardan beruxsat so'rab, ularni erkalab ko'tarishga ruxsat yo'q. Chunki ularning emlangan yoki emlanmaganligi, turli xil kasal bor yo'qligini bilmaysiz. Shuning uchun ham siz gigiyenaga rioya qiling. Bundan tashqari, sizlarga yana bir narsani ogohlantirish qilib aytmoqchiman. Siz ko'chada ketayotganingizda yoki uzoq bir dalalarga borganingizda oldingizdan sigir yoki otlar chiqadi, ularni cho'chitib yubormang. Chunki ular ham jonivor. Lekin ularni oldiga ham tezda borib qolmang. Notanish odamlarni ko'rganda hayvonlar avvalambor seskanib ketishadi. Buni ham yoddan chiqarmang. Bu sizlar uchun ogohlantirish edi. Ana endi quyidagi rasmga diqqatingizni qarating. Bu rasmda darsligingizdagi 31-sahifada hayvonlar tasvirlangan va bu hayvonlar turli hayvonlar. Lekin bulardan siz bir ustunga yovvoyi hayvonlarni, ikkinchi ustunga esa uy hayvonlarini yozib chiqing. Menimcha, bu rasmdagi hayvonlar sizga tanish. Keling, ularni birma-bir sanab o'tsak. Birinchi hayvonimiz maymun. Ikkinchisi zebra. Uchinchisi toshbaqa. Olmaxon. Qo'y. Eshak va sigir. Siz bu hayvonlarni birma-bir ikki ustunga ajratib, yovvoyi va uy hayvonlariga ajratib yozishni unutmang. Topshiriq. Topshiriqqa diqqat qiling. Rasmdagi hayvonlarning rasmini chizing. Nomini daftaringizga yozing. Bu hayvonlardan nimalar olinadi? Men hozir sizlarga rasmlar ko'rsataman. Bu hayvonlarning nomini o'zingiz topib, ular nima maqsadda foydalanishini yozib qo'yishni unutmang. Bu hayvonni bilasiz, men sizga hozir dars davomida o'rgatdim. Buni ham bilasiz. Yozib oldingizmi? Ana endi bolajonlar, shuning bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Topshiriqlarni o'z vaqtida bajaring. E'tiboringiz uchun rahmat.